odatda samolyotdan transport vositasi sifatida foydalaniladi. Biroq Uxan shahriga qo'ngan mana bu samolyotning vazifasi butunlay boshqa. Gap shundaki, Boeing 737 samolyoti biroz eskirib qolgan va ayrim ehtiyot qismlari shikastlangani uchun parvozga yaroqsiz deb topilgan. Biroq undan ajoyib restoran sifatida foydalanish g'oyasi paydo bo'ldi. G'oya muallifi esa mahalliy tadbirkorlardan biri. Uni biroz qiyinchilik bilan bo'lsa ham savdo markazi oldidagi bo'sh maydonga qo'ndirishga muvaffaq bo'lindi. Restoranda xo'randalar fransuz va rus oshxonasiga tegishli taomlardan tatib ko'rishlari mumkin. Laynerga savdo markazi va samolyotni bog'lab turuvchi yo'lakdan o'tiladi. Unda ovqatlanish narxi har bir kishiga taxminan 50-60 dollarni tashkil qiladi. Sentyabr oyining so'ngida ish boshlagan ushbu noodatiy restoran hozirda ko'plab mijozlar yig'ishga ulgurgan.